Minayotgan mashinamiz, birodarlar, pokiza bo'lishligi kerak. Chunki ad-dinu nazofa, din poklik, birodarlar. Din poklik. Musulmon odam o'zini yuzini, qo'lini, kiyimini pok bo'lishiga qanday diqqat qilsa, minayotgan mashinasini ham shunday pokiza bo'lishiga diqqat qilishligi kerak. Bu vojib yelkamizdagi. Yani birorta bir hazilkash odam mashinangizni biror hafta yuvmasangiz, yozib qo'ymasin changini ustiga, yuvib qo'y meni deb. Ana shu holatga borib qolishligi siz bilan bizga yarashmaydigan, musulmon haydovchiga yarashmaydigan sifat. Yana mashinasida umuman yozuv bo'lmasligi kerak. Qur'on oyatlari-chi, u ham mumkin emas. Chunki u oyat mashinaga yozilishligi uchun tushgan emas. Masalan, bir odam yozib qo'ysa yuk mashinasiga, Robbana va la tuhammilna ma la taqata lana bih deb. Ya'ni mazmun shunday ediki bu oyatda, Parvardigor bizlarni toqatimiz ko'tarmaydigan narsani bizni ustimizga yuklamagin degan mazmundagi oyatni o'ylang, yuk mashinasi yozib qo'ysa. To'g'ri bo'ladimi shu? Chunki bu oyat bu narsa haqida tushgan emas. Demak, mashinaga umuman hech narsani yozishlik kerak emas, garchi u oyat karima bo'lgan bo'lsa.